assalomu alaykum hammaga bugun sizlar bilan pancho tortini pishiramiz birinchi bo'lib biskvitimizni tayyorlab olamiz buning uchun tuxumlarimizni idishimizga chaqib oz az ozdan shakar qo'shib yaxshilab ko'pirtirib olamiz gun kakao va qavartmani solib elakdan o'tirib olamiz va hammasini yaxshilab aralashtiramiz men oldindan un va kakaoni solib tayyorlab qo'ygandim tezligini eng past tezlikka tushirib un va kakaoli aralashmani oz ozdan solamiz biskvit xamirimiz ham tayyor bo'ldi endi qolipimizni margarin yoki saryog' bilan yaxshilab yog'lab olamiz va ustidan ozroq un sepamiz xamirimizni solib 170 gradusda oldindan qizdirilgan duxovkada 20 daqiqada pishirib olamiz mana biskvitimiz ham pishib chiqdi biskvitni yaxshi pishganini cho'p orqali tekshirib ko'rdim agar cho'p quruq chiqsa biskvit yaxshi pishgan bo'ladi endi biskvitimizni sovutishga qo'yamiz va biskvit sovuguncha krem tayyorlab olamiz krem uchun smetanaga shakar va vanilinli shakar solib yaxshilab ko'pirtirib olamiz men smetanani 30% foizligidan ishlatdim ham tayyor bo'ldi endi tortimizni olib ikkiga bo'lamiz va past qismini siroplab olamiz siropni xohlovchilar kofeli sirop qilsa bo'ladi yoki shakarli siropdan foydalansa bo'ladi men ananas sokidan foydalandim bisvzni ust qismini olib shunaqa kubik shaklda to'g'rab olamiz olamiz va kubik shaklda to'g'ralgan brisvitlarimizni qolgan kremga solib yaxshilab aralashtirib olamiz endi to'rtimizga shakl berib yig'ib olamiz buning uchun to'rtimizni past qismiga ozroq krem surib mevalarni terib chiqamiz va ustidan yong'oq terib chiqamiz mevalardan men ananas ishlatdim konservalangan ananasdan foydalandim va yong'oqni ozroq qovurib oldim bu tortimizga yana ananasni o'rniga banan krubnika yoki kivi solsa ham bo'ladi xohishga qarab mana to'rtimizni yig'ib oldik endi to'rtimizni yarim soat yoki bir soatga muzlatgichda qoldiramiz va ungacha shokoladli glazur tayyorlab olamiz shokoladli glazur uchun ozroq sariyog' va shokoladni mikroto'lqinli pechda işte, eritib oldim va to'rtimizni xohishga ko'ra bezatib olamiz men shokoladli glazur bilan bezatdim <müzik> muzlatgichda qo'yib keyin bemalol dasturxonga tortsak bo'ladimana tortimiz ham tayyor siz ham albatta tayyorlab ko'ring sizga ham yoqib qoladi va keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling